Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi kunlardan juma muammolaringizga muborak bo'lsin, xayrli, barakotli bo'lsin. Bugun musofirlikdan qaytib o'z uyimda yashaganimga 2 oy bo'ldi, alhamdulillah. Va bu o'zimning yurtimga hech narsa teng kelmaydi. O'zimning uyimni oddiy bo'lishi mumkin, lekin baribir xayri bor, barakasi bor, alhamdulillah. Bugun juma bo'lgani uchun ishga bormadim. Masaj, ayollar va bolalar masajini o'rganishni boshladim. O'z uyimda ochmoqchiman, chunki o'zim medsestralikka o'qiganim uchun qo'limda diplomim, sertifikatlarim, kategoriyam ham bor. Qaytib ishga joylashmadim, chunki ishga kirishim uchun bir stavka ishga kirishim uchun $20 berishim kerak ekan. Men esa buni xohlamayman. Hozir bugun juma bo'lgani uchun masajga bormadim. Qur'oni Karim tilovat qilaman. Bugun Qur'oni Karim juma bo'lgani uchun Qur'oni Karimning Kahf surasini tilovat qilaman. Qur'oni Karimning Kahf surasi va Yasin suralarini tilovat qilaman. Aslida har ertalab bomdod namozidan keyin Yasin surasini tilovat qilaman. Hozir 17 Qur'oni Karimning 17 porasiga kelganman. Xatolarimni Shayx Alijon qori ustozimiz bilan birga YouTube kanali orqali o'qib, kamchiliklarimni va xatolarimni tuzatishga harakat qilaman. Shukrona qizim, qo'lingni osalim. Allohimdan doim ilmimni ziyoda qilishini so'rab duo qilaman. Yasin surasini har ertalab o'qishga harakat qilaman. 23 porasida Yasin surasi. Ancha qizim, tishing og'riyaptimi? Doktor aytaman, hay qizim. Yasin surasini o'qishni har ertalab harakat qilaman. Juda ham yaxshi ko'raman Yasin surasini o'qishni. Alhamdulillah, Allohim menga shunday baxt berganiga shukr qilaman. Qishloqqa yashashning ham o'ziga yarasha gashti bor. Mana ko'chamiz ham chiroyli, mahallamiz alhamdulillah. Tinchgina, mashina ko'p o'tib qaytmaydi, chunki yo'limiz chetidan qaytadigan joy yo'q, tupik. Shuning uchun mashina o'tmaydi bu yerdan. Faqat shu ovulda yashaydiganlarning mashinasi o'tib qaytadi. Bizda gaz bo'lmagani uchun ana shunaqa taplar tezak qilamiz. Qayerda qanday ataladi bilmadim. Bizda tezak deyiladi. Gazga ekonom deb, gaz yo'qligi uchun o'tinga ekonom deb mana shunaqa har kuni tezak quyib, quritib olib, pechkaga yoqish uchun shunaqa quritib tayyorlayapman. Tut.